Rossiya yangi yil arafasida Ukrainaga keng ko'lamdagi raketa hujumlarini uyushtirmoqda. Kiyev, Nikolayev, Zaporojye, Xmelnytsk, Vinnytskoy shaharlarga havo hujumi haqida ogohlantirishlar e'lon qilingan. Xmelnytsk shahrida uyushtirilgan dronlar hujumi natijasida 2 nafar tinch aholi halok bo'lgani aytilmoqda. Ukraina qurolli kuchlari esa Ruslarning raketa hujumlariga javoban Krimga raketa zarbalari berishmoqda. Bugungi Kiyevga berilgan raketa zarbalarining oqibatini ushbu videolarda ko'rib turibsiz. Ukraina shahriga berilgan bugungi raketalar dengizga uchirilgan. Putin esa rossiyaliklarga yangi yil murojaatini odatdagidek Kreml fonida emas, balki harbiylar fonida amalga oshirgan. Rossiya tomoni bir muddat jimlikdan so'ng yana butun Ukraina bo'ylab raketa yog'dirayotgani ma'lum qilindi. Ruslar aynan shu yo'l bilan Ukraina xalqini yangi yil bayrami bilan tabriklashyapti deyilgan. Ayni paytda esa Kiyevdagi holatni ko'rib turibsiz. Xo'sh do'stim, bugungi video haqida sizni fikringiz qanday? Albatta kommentariyada yozib qo'ying. Videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lish esdan chiqmasin. Сразу, Путин, было!